Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Xabaringiz bor, kuni kecha prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida aholini uy-joy bilan ta'minlash dasturi ijrosini samarali tashkil etish, ipoteka kreditlashni kengaytirish va qurilish materiallari sanoatini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Albatta, ko'tarilgan masala barchamiz uchun juda ham aloqador, aynan ijtimoiy masalalarda, iqtisodiy masalalarda ham juda katta bir masala jihatlar ko'zda tutilgan, vazifalar belgilab berilgan. Aynan davlatimiz rahbari mana shu selektordan kelib chiqib turib, mutasaddi vazirlik va idoralar vakillari oldiga nihoyatda muhim bir vazifa belgilab berdi. Ana shu vazifalarning bir jihati, demak, qurilish vazirligiga ham yuklatilgan. Men bugun mana shu vazifalarni bajarish jarayonlari haqida, umuman kelgusi yo'nalishdagi istiqbollar haqida so'z yuritish maqsadida studiyamizga qurilish vazirining birinchi o'rinbosari Davron Odilovni taklif qilganmiz. Davron Qobiljonovich, dasturimizga xush kelibsiz. Davron Qobiljonovich, aynan prezidentimizni bir necha kun oldin ko'targan bir masalalari umuman yangi O'zbekistonda yangi O'zbekiston massivlarini barpo qilish masalasi bo'ldi. Umuman mamlakatimizda nechta yangi O'zbekiston massivlari barpo qilinyapti? Bu massivlar qay tarzda barpo bo'ladi? Uning atroflarida qanday bir muhim infratuzilma shakllanadi? Bu infratuzilma qay darajada fuqarolarimizning bir manfaatiga xizmat qiladi? Assalomu alaykum. Avvalambor bu kuni kecha hurmatli prezidentimiz rahbarligida bo'lib o'tgan video selektor hamma xalqimiz bundan xabardor bo'ldi. Bu juda ham oxirgi paytda ham uy joyga ehtiyojmand bo'lgan xalqimiz, ham uy joy qurilishida bozorda ishtirok etayotgan quruvchilarimizni eng hali ichida kutayotgan orzular edi. Biz ham ochiqchasi kechagi yig'ilishda hurmatli prezidentimiz tarafidan shuncha imtiyoz yaratib beriladi deb kutmagan edik. Bu revolyutsion bitta selektor bo'ldi desek ham bo'ladi. Juda ham katta imtiyozlar yaratib berdilar. 2022 yilda yangi O'zbekiston massivlari respublikamizni barcha viloyat tumanlarida umumiy olganda 29ta hozirgi ilk shakllangan dasturga ko'ra 29ta joyda yangi O'zbekiston massivlari barpo etish rejalashtirilgan. Albatta, bu dastur faqat 22 yilda cheklanib qolmasdan keyingi yillarda ham davom etadi. Masalan, dastur o'z ichiga olgan massivlarni ko'radigan bo'lsak, bu massivlarni ichida juda ham katta masshtabda qurilishlar olib boriladigan massivlar bor. Bu massivlar faqat 22 yilda bo'lmasdan 23, 24, 25 yillarga ham davom etib boradi. Aholini o'sha yerdagi talabidan kelib chiqqan holda bizga oldin uy joylarni qurishda podxodimiz, yondashuvimiz boshqacha yondashuv bo'lardi. Ya'ni bizga birinchi uy joylarni qurib, keyin o'tgan infrastruktura olib kelish, boshqa u masalalar keyin hal qilinadi. Endi hozirgi bu dasturda, davlatimiz rahbaridan belgilab berilgan dasturda uy joyi massiv shaklida endi quramiz dedilar. Boshidan boshlab, loyihadan boshlab, ertaga uni razvitiyasi, qayo tarafga qarab kengayadi, urbanizatsiyada bu massivni o'rni qanaqa bo'ladi, yoki bu massivda yashaydigan odamlar qayerda ishlaydi, qayerda o'qiydi, ertaga qayerga poliklinikaga boradi, mahalla guzariga, madaniyat saroyiga qayerga boradi. Kompleksni podxod qilishimizni o'rgatdilar bu massivlarni loyihasi bilan. Ya'ni butun insonni hayoti davomida kerak bo'ladigan barcha ijtimoiy soha obyektlari va eng avvalo ish o'rni. Bunga alohida urg'u berganlari ish o'rni yo'q joyga massiv qurmaylar dedi. Agar massiv quradigan bo'lsang, birinchi ish joyini ko'rsat. Qatta ishlaydi bu odam. Qatta tirikchilikni o'tkazadi. Keyin undan keyin qatta madaniy xordiq chiqaradi. Qatga bolasi bog'chaga boradi, qaysi maktabga boradi, ertaga qaysi poliklinikaga uchrashadi, boshqa qiladi. Buni hammasini rejalashtirib oldin, keyin oxiri uy joyi qo'yasizlar dedi. Birinchi ijtimoiy hayot, birinchi ish joyi, keyin oxiri uy joy masalasini oxiri qo'yasizlar dedi. Birinchi bularni shakllantirib, shuning uchun manzilli ro'yxat shakllantirayotganda bu uy joylarga adresni spiska deydi bizda, uy joylarni joylarini tanlayotganimizda manzillarni tanlashda. Bosh planga ko'ra joylarni tanlayotganimizda birinchi o'sha viloyatda tumanni eng og'ir bo'lgan hududlari, aholi eng zich yashaydigan uy joy koeffitsientlari, maktabdagi bolalarni o'qish joyidagi koeffitsientlari yoki bog'chadagi koeffitsientlar yuqori bo'lgan. Hammamizga xabarimiz bor, maktabda bugun 1.5-2 koeffitsient ishlayotgan maktablarimiz juda ko'p. Bizga davlatimiz rahbarining alohida topshiruvlari bilan bu ham juda katta imkoniyat bo'ldi. Bu massivlarni qurishda optimizatsiyaga ham erishyapmiz. Bir jihatidan massivlarni olib borib qo'ygan gem planga joylashtirgan hududlarimizda yon atrofdagi maktablarning ham koeffitsientlarini olishga ruxsat berdilar. To'g'ri. Faqat massivni o'zini obyomiga qarab emas, yon atrofdagi butun infratuzilma ijtimoiy obyektlarni o'rganib chiqib, agar o'sha yerda maktablar katta koeffitsientda ishlayotgan bo'lsa, massiv obyomidan tashqari yana qo'shimcha o'quvchi o'rni qurishga ruxsat berdilar. Ya'ni yon atrofdagi
radiusiga to'g'ri kelgan maktablarni ham o'quvchilarni qabul qilish bo'yicha. Bu ham juda katta imkoniyat bo'ldi. Bizi hali bitta o'q bilan bir nechta quyonni urishga muvaffaq bo'linadigan bo'ldi imkoniyatdan. Undan tashqari massivlarni tanlayotganimizda joylarini o'sha yaqin atrofdagi haligi yayov borib keladigan rastayaniyada bo'lgan ish o'rinlariga, sanoat zonalarini tashkil qilishga alohida e'tibor berishni topshirgan edilar. Bu bilan bizi hozir faqat kommunikatsiya yechimlarida faqat uy-joy kommunikatsiyasi bilan emas, birato'lasi bu yerda sanoat zonalari, masalan, yoshlar sanoat zonasi, kichik sanoat zonalari, keyin ko'p viloyatlarimizda aholini masalan, ayniqsa qish mavsumida, yozda endi dalasida, boshqasida tomorqasida mehnat qiladi, qish mavsumida ish bilan ta'minlash uchun issiqxonalar dasturlari bor. U issiqxonalarga ham kommunikatsiya kerak edi. Unga ham suv kerak edi, elektrik energiya kerak edi. O'shaning uchun bu yerda hozir shunday bo'ldiki, bu massivlarni joylashuvi bilan davlatimiz rahbaridan berilgan imkoniyat juda katta imkoniyat bo'ldi. Bizi ham ish joyini infrastrukturasini, ham uni kommunikatsiya bilan ta'minlash, ham ijtimoiy soha obyektlarini yaratish, ijtimoiy soha obyektlarini yaratishdan bir qatorda o'sha atrofdagi hali aytgandek katta koeffitsientda ishlayotgan, hali perezagruzkada ishlayotgan obyektlarimizni koeffitsientlarini pasaytirish, aholiga qulaylik yaratish ham hammasini qamrab oladigan bitta katta bir dastur bo'ldi. Nuroq Qobiljonovich, rahmat katta. Umuman tushunchalaringiz, bir muloqot doirasiga keltirayotgan har bir jihatlaringiz tomoshabinlarimizning qiziqishini oshirib boryapti. Lekin kechagi bir yig'ilishda yana bir jihatni alohida davlatimiz rahbari e'tirof etdilar. Endi tanganing ikkinchi tomoniga qarashingizni ham bir so'ragan bo'lardimki, uy-joy qurilishi va ipoteka tizimida hali o'z yechimini topmagan bir masalalarga ham alohida davlatimiz rahbari bir yondashdilar, ta'kidlab o'tdilar, u yerdagi bir kamchiliklarimizni ochiqroq bir ifodaladilar. Buni qanday bir siz e'tirof etgan bo'lardingiz? Albatta o'sha hali aytib o'tganimdek bu revolyutsion bitta shag bo'ldi, revolyutsion qadam bo'ldi bu sohada. O'sha aytganingizdek uy-joy qurilishida quruvchilarni revolver mablag' qiynab kelardi. Ya'ni quruvchi bugunga qadar bo'layotgan dasturlarda uyni qurib, to'liq bitirib, foydalanishga bizantimiz aytganda patkuluch qilib topshirgandan keyin banklar tomonidan bu uy garovga olinib yoki egasiga yetib borganda bu uyga qo'ygan mablag'ini qaytarib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ya'ni uni qo'ygan mablag'i revolverni ishlamas edi. Faqat loyiha tugagandan keyin mablag' unga qaytib keladi. Bu davrda quruvchi agar bank kreditlaridan foydalangan bo'lsa, bu o'z navbatida uy narxini qimmatlashishiga olib keladi. Ya'ni uni protsentlar ishlab yotardi to uy bitgungacha. Bundan tashqari quruvchi yonidagi mablag' bitta uyga yetsa bitta uy qura olardi, ikkita yetsa ikkita qura olardi. Endi kecha davlatimiz rahbari tomonidan hali moliya sohasida, qurilish moliyalashtirish sohasida bo'lmagan umuman yengillik yaratib berdilar. Buning uchun albatta butun quruvchilar nomimizdan, soha vakillari nomidan prezidentimizga juda katta rahmat aytamiz, o'zimizdan minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biz albatta bunaqa imkoniyat, bunaqa ishonch xizmatimiz bilan, mehnatimiz bilan, qurilish sohasini rivoji bilan qo'limizdan kelgancha harakat qilib, oqlashga harakat qilamiz deyman. Uyi tomi yopilgan uyga, ya'ni karkas bitgan deydi bizda, obstruktivni tarafi bitgan, tomi yopilgan uylarga o'sha tomi yopilgan uyni bank tomonidan garovga olinib, quruvchini moliyalashtirish. Ya'ni poetapni finansirovaniye deydi buni. Bosqichma-bosqich moliyalashtirishga kiradi bu. Bunaqasi hali bo'lmagan. O'zbekiston tarixida hali bunaqa bo'lmagan. Bu quruvchiga masalan hozir bitta uyga mablag'i bor quruvchi o'z-o'zidan ikkita uy qurishga imkoniyatiga ega bo'ldi va mablag'i bemalol quruvchini ham bu uy-joydagi tan narxini pasaytirishga olib keladigan bo'ldi. Sababi uy-joyi bitgungacha bank kreditlarida yoki o'z mablag'lari bilan finansiya qilmaydi. Bu yerda yonida davlat unga dastak bo'ladigan bo'ldi bu mavzuda. Rahmat. Men o'sha turmush tarzimizda, umuman iqtisodiyotimizda bugun ko'plab bir klasterlar loyihalarini ko'rdik-da. O'sha qishloq xo'jaligi yo'nalishida ixtisoslashgan klasterlar, qo'shimcha o'sha qiymat zanjirini yaratadigan boshqa bir klasterlar. Endi qurilishda ham klaster bir atamasi kirib boryapti-da. Bu nimani anglatadi? Umuman klaster iqtisodiyotimizga qay darajada bir ta'sir ko'rsatadi va qurilishda sifatni qay darajada ta'minlab bera oladi? Albatta, qurilish sohasida bugungi kungacha bozorimiz ancha shakllanib qoldi. Katta-katta qurilish kompaniyalari bugun bozorda o'zining faoliyatini ko'rsatyapti. Davlatimiz rahbari tomonidan alohida bu sohaga berilgan imkoniyatlar natijasida bir nechta klasterlar shakllandi. Ya'ni qurilish sohasidagi klaster qanaqa qilib ko'rsa bo'ladi? Bu klaster kompaniyalari o'zini qoshida loyiha institutlaridan tortib to qurilish sifatini nazorat qiluvchi laboratoriyalargacha ega bo'lgan klaster korxonalar. Qurilish sohasi bir nechta pozitsiyalardan iborat, ya'ni bitta binoni
vujudga kelishi, qurilib bitirib tugallanishida bir nechta qurilish konstruksiyalari o'tdi, ishtirok qiladi. Temir beton deymizmi, masalan, eshik romlari, mebellari, ichkaridagi har xil pardozlashlarda ishlatiladigan qo'shimcha konstruksiyalar, materiallar ishtirok qiladi. Bugungi kunda bu klasterlar tomonidan o'zini shaxsiy ishlab chiqarish imkoniyatlaridan kelib chiqib, o'zini ishlab chiqarish anaqasida 80%gacha mahalliylashtirgan quruvchilarimiz bor. Ya'ni qurilishda o'sha uyni qurib bitirishda ishlatiladigan qurilish konstruksiyalari materiallarini 80%ini o'zi ishlab chiqaradi. Bu albatta o'z navbatida birinchidan sifatni nazorat qilishga erisha oladi. Ko'chadan mahsulot sotib olmaydi, hammasini o'zi ishlab chiqaradi. Bitta zanjirda, bitta kontrol kachistvada o'zi kontrol qila oladi, hammasini nazorat qila oladi. Bundan tashqari albatta o'z navbatda bu narx-navoni pasaytirishga olib keladi. Narx-navoni pasaytirishga olib keladi va logistika xarajatlarini keskin kamaytirishga olib keladi. Chunki u hamma anaqalarini ishlab chiqarishlarini o'sha o'ziga mo'ljallab logistikasini to'g'rilagan. Chunki bitta qurilish konstruksiyasini ishlab chiqarish uchun bir nechta materialdagi xomashyoga ehtiyoj bo'ladi. Bu qurilish tashkilotlarida klasterlarimizda bugun karyeridan boshlab, shol aytganimizdek, tayyor mahsulotni sifatini tekshiradigan laboratoriyalargacha o'zida shakllangan. Bugungi kunda bu qurilish tashkilotlari viloyat hamma tumanlarimizda, viloyatlarimizda yo'q albatta, lekin kechagi o'sha davlat rahbarimizning topshiriqlariga ko'ra bizda bu kompaniyalarni boshqa viloyatlarda ham bugungi kunda mana Toshkent viloyatida, Toshkent shahrida, Navoiy viloyatida bor bu korxonalar, Samarqandda bor. Bularni boshqa viloyatlarda ham tatbiq qilish uchun davlatimiz rahbari tomonidan sanoat qurilish banki, Promstroy banki alohida kredit mablag'lari, imtiyozli kredit mablag'lari ajratib berildi. Eminda shu klaster sohasi, qurilishda qurilish materiali ishlab chiqarish, qurilish materiallari sifatini ko'tarish sohasida alohida yana kredit mablag'lari ajratib berildi. Davron Qobiljonovich, men umuman qurilish materiallari tizimidagi loyihalarga kengroq o'tmoqchimanda. Hozir kelgusi yilda ipoteka dasturi doirasida qancha bir uylar quriladi, qancha bir subsidiyalar beriladi? Mana shular uchun tomoshabinlarimiz uchun juda ham qiziq, juda ham bir muhim masala. Shularga ham javob bersangiz. Kelgusi yilda 2022 yilda 21 mingdan ortiq xonadon qurilish subsidiya bo'yicha qurilish rejalashtirilgan, lekin umumiy qurilish rejalashtirilgan xonadonlar soni 50 ming tashkil qiladi. Tushunarli. Endi o'sha navbatdagi savolimizki, umuman qurilish materiallari sanoatini rivojlantirishda qanday bir qo'shimcha bugun yangi yo'nalishlar tatbiq qilinyapti, qanday bir loyihalar hayotga tatbiq qilinyaptiki, bu loyihalar o'sha aytib o'tganimizdek sifatga qadarda bir ta'sir ko'rsata oladi. Endi bugungi kunda qurilish sohasida qurilish materiallarini ishlab chiqarishda asosan o'sha texnologik konstruktiv zamonaviy yechimlarga ega bo'lgan mahsulotlar bor. Bizda bugungi kungacha ishlab chiqarishi juda kam yo'lga qo'yilgan mahsulotlar bor edi. Bular ham qurilish tannarxini arzonlashtirishda, ham bu uylarni energiya tejamkor bo'lishida xizmat qiladigan mana bu bazalt tolali isitish anaqalari, bazalt volokno deymiz. O'shalar, bundan tashqari gazoblok mahsulotlari, bu mahsulotlarga mamlakatimizda talab yuqori bo'lishiga qaramasdan hali ishlab chiqarish quvvatlarimiz to'liq javob bermas edi. Bu talab qarshilanmas edi to'liq. Bu borada o'sha davlatimiz rahbari tashabbuslari bilan sanoat qurilish banki alohida topshiriq berib, alohida shu sohaga buni biriktirib, shu bankka qurilish sohasidagi qurilish materiallarini energiya tejamkor, zamonaviy texnologik yechimlarga ega bo'lgan materiallarni ishlab chiqarish bo'yicha alohida topshiriq, alohida kredit mablag'lari limitlari ajratib berildi. Bank tomonidan 100dan ortiq loyihalar moliyalashtirilib, tadbirkorlar tomonidan qurilish bozoridagi qurilish materiallariga bo'lgan ham talab qondiriladigan bo'ldi, ham o'z navbatida yuqori texnologiyaga bo'lgan asbob-uskunalar o'rnatilishi jarayonida qurilish materiallari sifati ham bir necha barobarga yuksaladigan ko'tarildi. O'sha ixtisoslashgan tumanlar misolida qolaversa, shu tumanlarda geologiya ishlarini o'tkazish borasida ham qo'shimcha bir mablag'lar ajratilganligi umuman tizimni qadarda bir takomillashtirishga turtki bera oladi. Endi bu geologiya qidiruv ishlari bo'yicha, konlardan foydalanish bo'yicha albatta qurilish bu bevosita shu tog' jinslariga, konda ishlab chiqariladigan boyliklarga, tabiiy boyliklarga borib taqaladi. Bu sement mahsulotlari bo'lsin, tosh mahsulotlari bo'lsin, kafel mahsulotlari, bu santexnika mahsulotlari bo'lsin, bular hammasi tog' jinslaridan olinadigan bo'ladi mahsulotlar.
Bu borada alohida geologiya qo'mitasiga davlatimiz rahbari topshiriq berdilar. Geologiya qo'mitasi qisqa muddat ichida bir nechta viloyatdagi konlarni yana o'zlashtirish, ularni auksion savdolariga qo'yib, shaffof tadbirkorlarga sotilishi va bu konlarni ishga tushirish natijasida ham O'zbekistondagi ichki talab ham eksportga yo'naltirilgan zamonaviy standartlarga ega bo'lgan mahsulotlarni ishlab chiqarishi yo'lga qo'yiladigan bo'ldi. Sizningcha bugun mana shu jarayonlarni bir takomillashtirishga turtki beradigan katta bir lokomotiv vazifani bajaradigan bir kadrlarimiz potensiali yetarlimi? Umuman mana shu kadrlarni, institutlarni, oliy o'quv yurtlarini transformatsiyasi borasida davlatimiz rahbari qanday bir muhim vazifa qo'ydi? Bu vazifalar qanday bosqichlarda bir hayotga tatbiq etiladi? Albatta, har qanday sohadagi bir qurilish sohasida ham bugun kadrlar siyosatida juda ko'p ishlar qilinishiga qaramasdan, lekin sohada qiladigan ishlarimiz hali juda ko'p. Davlatimiz rahbari tarafidan bu sohaga ajratilayotgan alohida e'tiborni ko'rsatib bo'ladi. Sababi mana Toshkent davlat arxitektura qurilish institutiga ham, Samarqand davlat arxitektura eng ikkita lokomotiv bo'lgan oliy ta'lim muassasalarimizga bizga kadr yetishtirib bergan oliy ta'lim muassasalarimiz bularga ikkaloviga ham rahbar lavozimiga chet eldan malakali mutaxassislarni jalb qilib, ularning ish faoliyatini yo'lga qo'yib berdilar. O'zlari hammasini tashabbuskori bo'lib, ularni olib kelib, mutaxassislarni qo'yib, bu yerda o'sha malakali kadrlarni yetishtirish bo'yicha alohida tizim yaratilishini bizdan oldimizga maqsad vazifa qilib belgilab berganlar. Bu bo'yicha hozir ikkala institutda ham rektor vazifasida, birinchi rahbar vazifasida ishlab kelayotgan ikkita chet el mutaxassisi bor. Ikkalovi ham professor unvoniga ega bo'lgan mutaxassislar, bir necha yillik tajribaga ega. Toshkent davlat arxitektura institutida Erjan Kahya Turkiyadan keltirilgan professor, rektor ish faoliyatini olib boryapti. Samarqandda Chidem Turkiyadan keltirilgan ham Erjan Kahya İstanbul Teknik Üniversitesi profesörü, Çedem Yıldız Teknik Üniversitesi profesörü hesaplanadı. Bu iki loyam uzun faaliyetini başlattı. İnstitütte transformasyon işleri, oku cereyanları bir vasıta, talebelerine haliyle koşma okuları, başka rivojlangan üniversiteler bilen, top mintaliga kiradigan, dünya top mintaliga kiradigan üniversiteler bilen, koşma oku programmalarını tayyorlab, bizga Xudo xolisa kelajakda yaxshi kadrlar tayyorlab berishadi degan umiddamiz. Rahmat. Davron Qobiljonovich, aynan muloqotlarimiz asosida bergan savollarimizga atroflicha to'laqonli javob berishga harakat qildingiz. O'ylaymanki, tomoshabinlarimiz savollariga ham ko'plab bir ma'lumotlar asosida bir javob berdingiz. Aynan mana shunday bir ma'lumotlar bilan dasturimizda ishtirok etganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirgan holda ko'rsatuvimizga yakun yasasak, xush kelibsiz. Rahmat. Aynan bugungi dasturimiz mehmoni Qurilish vazirining birinchi o'rinbosari Davron Qobiljonovich Odilov bo'ldi. Yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat. O'zbekiston 24 telekanali esa o'z dasturlarini davom ettiradi. Voqealar rivojini bizda tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Hayat, salomat bo'ling.